O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 30-avgustdagi yo'l harakati xavfsizligi kunini o'tkazish va yo'l transport hodisalari profilaktikasining samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 701 sonli qaroriga muvofiq juma yo'l harakati xavfsizligi targ'iboti kuni doirasida Qarshi-Shahardagi 521 safarbarlik chaqiruv rezervi batalyoni shaxsiy tarkibi bilan profilaktik targ'ibot tadbiri o'tkazildi. Tadbirda harbiy xizmatchilarga keyingi paytlar avtoyo'llarda va yo'lovchilar ishtirokida sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarini oldini olish hamda yo'l harakatlanish qoidalariga amal qilish bo'yicha ko'rgazmali mashg'ulotlar uyushtirildi. Ko'lami keng tadbirda ishtirokchilarga yo'l harakati qoidalariga kiritilgan qo'shimcha o'zgartirishlar va sohaga oid yangiliklar haqida ham ma'lumotlar berildi. Tadbir so'ngida harbiy xizmatchilarga og'ir oqibatli yo'l transport hodisalari aks etgan videorolik namoyish etildi.